abdulla Qodiri o'tgan kunlar o'zbekiston xalq artisti malika ibrohimova o'qiydi rejissyor yelena burova 1 bo'lim 1 qism otabek yusufbek Xoji o'g'li 1264 hijriy dalf oyining 17 yettinchisi qishki kunlarning biri quyosh botgan tevarakdan shom azoni eshitiladir darvozasi sharq janubiyga qaratib qurilgan bu dong'dor saroyni toshkan samarqand va buxoro savdogarlari egallaganlar saroydagi bir ikki hujrani istisno qilish bilan boshqalari musofirlar ila to'la saroy ahli kunduzgi ish kuchilaridan bo'shab hujralariga qaytganlar ko'p hujralar kechlik osh pishirish ila mashg'ul shuning uchun kunduzgiga qaraganda saroy jonliq kishilarning shaqillashib so'zlashishlari xaholab kulishishlari saroyni ko'kka ko'targudek saroyning to'rida boshqalarga qaraganda ko'rkamroq bir hujra Ana bu hujralarga kiygiz to'shalgani holda bu hujrada qip qizil gilam o'ttalarda bo'z ko'rpalar ko'rilgan bo'lsa bunda ipak va adras ko'rpalar narigilarda charoq sasig'anda bu hujrada sham yonadir o'zga hujralarda yengil tabiatlik sirchaqchaq kishilar bo'lganida bu hujraning egasi boshqacha yaratilishdi og'ir tabiatlik ulug' gavdalik ko'rkam va oq yuzlik kelishgan qora ko'zlik, mutanosib qora qoraqoshliq va endigina murti sabz urgan bir yigit bas bu hujra bino va jihoz yog'idan ham ega jihatidan diqqatni o'ziga jalb etarlik edi qandoqdir bir xayol ichida o'ltirg'uvchi bu yigit toshkentning mashhur ayonlaridan bo'lg'an yusufbek hojining o'g'li otabek saroy darvozasidan ikki kishi kelib kirgach ulardan biri darvoza yonidagi kimdandir so'radi otabek shu saroyga tushganmi bizga tanish hujra ko'rsatilishi bilan ular shu tomonga qarab yurdilar bu ikki kishining bittasi gavdaga kichik yuzga to'la ozroqgina soqol murtlik yigirma besh yoshlar chamaliq bir yigit bo'lib marg'ilonning boylaridan ziyo shohichi deganning rahmat otliq o'g'lidir ikkinchisi uzun bo'ylik qora cho'tir yuzlik chag'ir ko'zlik chuvoq soqol o'ttiz besh yoshlarda bo'lg'an ko'rimsiz bir kishi edi bu yigit yaxshig'ina davlatmand bo'lsa ham lekin shuhrati nima uchundir boyligi bilan bo'lmay xomit xotinboz deb shuhratlangan kishilar xomit orqasidan so'zlashganda uning otig'a taqilgan laqabni qo'shib aytmasalar yolg'iz homitboy deyish ila uni tanita olmaydilar homitning otabek bilan tanishlig'i bo'lmasa ham rahmatga yaqin qarindosh ziyo shohchining qaynisi rahmatning tog'asi ular hujraga kelib kirdilar otabek kelguvchilarni ulug'lab qarshiladi bizni kechirasiz bek aka deb rahmat uzr aytdi vaqtsiz kelib sizni tinchsizladik otabek ularga yuqoridan joy ko'rsatar ekan yoqimli bir vaziyatda tinchsizlamadingizlar bilaks quvontirdingizlar dedi shahringizga birinchi martaba kelishim bo'lgani uchun tanishsizlik yolg'izlik meni juda zeriktirgan edi shu orada hujraga bir chol kirib ul ham mehmonlar bilan so'rashib chiqdi bu chol hasanali otliq bo'lib 60 yoshlar chamasida cho'ziq yuzlik do'ngiroq peshonalik sariqqa moyil to'garak qora ko'zlik oppoq uzun soqollik edi soqolining oqlig'iga qaramasdan uning qaddida keksalik alomatlari sezilmas va tusida ham uncha o'zgarish yo'q edi otabek mehmonlarni tanchaga o'tqizib fotihadan so'ng hasanalidan so'radi tuzukmisiz ota xudoga shukur dedi hasanali boyog'idan biroz yengilladim mazmuni istekkan ekan ba'zi yumushlar buyursam buyuringiz o'g'lim rahmat ota bo'lmasa bizga choy qaynatib bersangiz xo'p begim hasanali chiqdi rahmat otabek bilan yana bir qaytib sog'liq so'rashgandan keyin so'radi bu kishi kimingiz bo'ladir bek aka otabek rahmatning savoliga javob bermay eshikka qaradi Hasan Ali'ni hujradan uzoqlatib so'ngra javob berdi qulimiz bu so'zdan nima uchundir Xomid ajablangan edi qulingiz shundoq Ali'ni bolalik vaqtida erondan kishi o'g'irlab kelguvchi bir turkman qo'lidan otabekning bobosi 15 tillo barobariga sotib olgan edi Hasan Alining otabeklar oilasida qulliqda bo'lganig'a 50 yillar chamasi zamon o'tib endi otabeklar oilasining chin bir a'zosi bo'lib ketgan xo'jasi yusufbek hojiga ayniqsa xo'jazodasi otabekka itoat va ixlosi tom bo'lib buning evaziga ulardan ham ishonch va hurmat ko'rar edi hasanali o'ttiz yoshliq vaqtida sotib olgan bir cho'vriga uylantirilgan bo'lsa ham ammo o'g'il qizlari bo'lmagan bo'lsalar ham yoshlikda o'lib ketganlar shuning uchun bo'lsa kerak otabekka ixlos qo'yib unga o'z bolasi kabi qarar o'lganimdan keyin ruhimga bir kalima quron o'qisa bir vaqtlar Hasan Ali ota ham bor edi deb yodlasa menga shunisi kifoya deb qaror bergan va hozirdan boshlab otabekka bu to'g'rida siporishlar berib undan samimiy va'dalar olib yurg'uvchi oq ko'ngil bir qul edi hasanali ustida bo'lg'an haligi gapdan keyin rahmat so'radi toshkentdan nimalar keltirdingiz bek aka arzimagan narsalar gazmol qalapoy afzali va biroz qozon marg'ilonda gazmol bilan qalapoy afzalining bozori chaqqon dedi Xomid. otabek miqrozi bilan sham soxtasini kesib tuzati orada yotsirashga o'xshash bir hol bor nima uchundir bir so'zlab ikki to'xtar edilar bu o'ng'aysiz holatdan chiqish va so'zg'a ulab yuborish uchun rahmat tirishgandek ko'rinar edi marg'ilonni qanday topdingiz bek aka xushlandingizmi yo bu savolning javobiga otabek ikkilanganday va o'ng'aysizlanganday bo'ldi nima desam ekan marg'ilonni har holda xush ko'rdim marg'ilon turkistonimizning to'quvchilik hunarida birinchi shahridir ikkilanib berilgan bu javobdan homit bilan rahmat bir birlariga qarashib oldilar otabek bu holatni sezdi va o'zining so'zini kulgulikka olib izoh berdi kelgan kunimdan marg'iloningizni xushlamay boshlagan edim chunki tanishlarim yo'q musofirchilik bilinib qolayozgan edi endi bu soatdan boshlab marg'ilondan roziman negaki yo'qlab kelguvchi sizning kabi qadrdonlar ham bo'lur ekan kechiringiz bek aka dedi rahmat men sizning marg'ilon kelganingizni bu kun otamdan eshitdim yo'qsa albatta sizni zeriktirmas edim aniqmi to'g'ri gap dedi rahmat otam toshkan borganlarida to'p to'g'ri sizning eshigingizga tushsinlarda siz saroyga tushing bu taraf bilan sizdan o'pkani biz qilsak arziydir haqqingiz bor dedi otabek ammo birinchidan sizning havlingizni so'roqlab topish menga qiyinroq ko'rindi undan so'ng molimizni ortg'an tuyakashlar shu saroyga tayinlangan edilar har holda bu uzr emas hasanali dasturxon yozib qumg'on kirgizdi odatiy takalluflar bilan dasturxon va choyga qaraldi xomit nonni shinniga bulg'ar ekan so'radi yoshingiz nechada bek otabekning labi qimirlamasdan choy quyib o'tirgan Hasan Ali javob berdi bekka xudo umr bersa bu yil hamduna bo'lsa to'ppa to'g'ri 24 yoshga qadam qo'yadilar 24 yoshga kirdimmi ota dedi bek chindanham necha yoshga kirganimni o'zim bilmayman 24 yoshga kirdingiz bek homi tag'in so'radi uylanganmisiz yo'q hasanali otabekning yolg'iz yo'q bilan to'xtashiga qanoatlanmadi va bu to'g'rida o'z tomonidan izohlar berishni lozim ko'rdi bek uchun bir necha joylarga qiz ayttirmak istalingan bo'lsa ham dedi avval taqdir bitmaganidan undan keyin bekning uylanishga bo'lgan qarshiliklaridan bu kungacha to'y qila olmay kelamiz ulug' xo'jamizning qat'iy niyatlari bu safardan qaytqach bekni uylantirishdir manimcha uylanishdek nozik bir ish dunyoda yo'qdir dedi rahmat va otabekka yuz o'girdi uylangach xotining tabingga muvofiq kelsa bu juda yaxshi yo'qsa unchalik og'ir gap dunyoda bo'lmas otabek rahmatning bu so'zini samimiyat bilan qarshiladi so'zingizning to'g'rilig'ida shubha yo'q dedi ammo shuni ham qo'shmoq kerakki oladirg'an xotiningiz sizga muvofiq bo'lishi barobarida er ham xotinga muvofiq bo'lsin xotinga muvofiq bo'lish va bo'lmaslikni uncha keragi yo'q dedi xomid e'tirozlanib xotinlarga er degan ismning o'zi kifoya ammo jiyan aytgandek, xotin degan erga muvofiq bo'lsa bas ushbu audio kitobni to'la holda audiobook.uz internet magazinidan sotib olishingiz mumkin